Assalomu alaykum. Shahlovchi kanaliga xush kelibsiz. Yigitlar, bugungi dasturimizda Qarshining Nasaf klubi haqida batafsil to'xtalib o'tamiz. Toshkentning Lokomotiv hamda Qarshining Nasaf klublari haqiqatan ham Belarusiya chempionat to'prari Zoran Marushich uchun kurash olib bormoqdami? Albatta, dasturimiz davomida batafsil ma'lumot beramiz. Xayrulla Hamidov, taniqli jurnalist va sharhlovchi, Qarshining Nasaf klubi hamda Ro'ziqul Berdiyev haqida yangi maqola chop etdi. Albatta, dasturimiz davomida bu haqida ham to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Yigitlar, hozirroq videoga like tugmasini bosib, yaxshilab joylashib oling. Bugungi dasturimiz boshlandi. Namanganning Nabuxor klubining sobiq futbolchisiga Superligamizning bir emas, ikki klubi xaridor bo'lmoqchi. Gruziya chempionati to'purarlaridan biri faoliyatini yana Superligamizda davom ettirishi mumkin. Gap esa Nabuxor jamoasining sobiq hujumchisi serbiyalik Zoran Marushich haqida ketmoqda. Marushich faoliyatini Toshkentning Lokomotiv jamoasida yoki Nasaf klubida davom ettirishi mumkin. Superligamizning ikki jamoasi ushbu hujumchiga ehtiyoj sezmoqda va taklif yuborgan deya maqolalar chop etilmoqda. 31 yoshli Zoran Marushich Lokomotiv bosh murabbiyi Aleksandr Stamenovich taklif etgan deya xabar yozilgan. Bu mavsum Zoran Marushich Dinamo Tbilisi safida 31 uchrashuvda 17 ta gol hamda 4 ta assistni o'z hisobiga yozdirib qo'ya oldi. Zoran Marushich esa Tbilisi jamoasi bilan 2024-yilga qadar shartnoma imzolagan. Xayrulla Hamidov hozirgina Nasaf klubi va Nasaf klubining bosh murabbiyi Ro'ziqul Berdiyev haqida yangi maqola chop etdi. Quyida esa ushbu maqola bilan tanishtiramiz. Demak, Xayrulla Hamidov jamoaning uzoq yillik murabbiyi chindan ham Nasaf klubini chempion qilib ketarmikin yoki undan oldin Neftchi klubi shohsupaga chiqishga ulgurarmikin? Quyida esa batafsil to'xtalamiz. Nasaf klubi rahbariyati amaldagi bosh murabbiy Ro'ziqul Berdiyev bilan shartnomani uzaytirganini e'lon qildi. Tomonlar esa 2024-yilning so'ngiga qadar amal qiladigan bitimni imzolashgan. Ro'ziqul Berdiyev Nasafda yana bir yil ishlaydigan bo'ldi. 2024-yilning oxirigacha imzolangan shartnomadan olinadigan xulosa albatta bitta chempionlik. Jamoaning uzoq yillik murabbiyi chindan ham Nasafni chempion qilib ketarmikin yoki undan oldin Neftchi klubi shohsupaga ko'tarilarmikin deya post qoldirdi Xayrulla Hamidov. Nasaf klubi esa Ro'ziqul Berdiyev bosh murabbiyligi davrida O'zbekiston chempionatining 5 karra bronza, 3 karra kumush medallari sohibiga aylandi. Shuningdek, 4 karra O'zbekiston kubogi va 2 bor O'zbekiston super kubogini qo'lga kiritdi. Ammo hali hanuz chempionlik qo'lga kiritilgan yo'q. 18 dekabr, ya'ni bugundan boshlab O'zbekiston Superligasida transferlar oynasi rasman ochildi. Ana endi klublarimizning qanday transferlarni amalga oshirishini kuzatib va xabardor bo'lish imkoniyatiga ega bo'ldik. Albatta, kanalimizga obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, O'zbekiston klublarimizda qanday transferlar amalga oshishini ushbu kanalimiz orqali kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Like bosgan akalarimizga esa kanalimizning nomida o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holatda bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Xayr, salomat bo'ling.